Tushda tuproq ko'rishning ta'birlari. Ibn Sirin aytadiki, tushdagi tuproq oz yoki ko'pligiga qarab pul bo'ladi. Agar tushida uyida tuproq borligini ko'rsa, tuproq miqdoriga qarab pul topishi va bu pul unga ranju mashaqqatsiz kelishiga dalildir. Agar tuproq ustida ketayotganini yoki tuproq yiyotganini, tuproqni yig'ayotganini, shuningdek tuproqni ko'tarayotganini ko'rsa, ularning hammasi mol va davlatga ishora qiladi. Kirimoni aytadiki, har kim tushida uydan tuproq olib chiqib, uy tashqarisiga sochib yuborayotganini ko'rsa, o'z molini sovurib yuborishiga dalildir. Agar tushida qo'li bilan tuproq sochayotganini ko'rsa, sochayotgan tuproq miqdoriga muvofiq molini yo'qotadi. Ba'zi ta'birchilarning fikricha, molsiz qoladi. Ja'far Sodiq aytadiki, tushdagi tuproq 5 narsaga dalolat qiladi: molga, foydaga, kasbkorga, podshoh tomonidan yetadigan manfaatga, rahbar tomonidan yetadigan foydaga. Shuni unutmang, tush ta'birlari bashorat emas. Hamma narsani bilguvchi zot yolg'iz Allohdir. Tushlaringizning mukammal ta'birlari haqida bilishni xohlaysizmi? Unda kanalimizga obuna bo'lib, kelgusidagi videoroliklarimizni o'tkazib yubormang.